Omadsizlikdan shikoyat qilayotganlar ko'p. Ishim yurishmay qoldi, qarzga kirib qoldim, bir necha ishni almashtirsam ham hech bola chaqamni boqishga imkon topolmayapman. Boshqalarga aytsam, sanga ilm amal qilib qo'ygan, baxshiga bor deyapti, undoq qilyapti, bundoq qilyapti degan shikoyat nihoyatda ko'p. Shikoyatchilarni shikoyatini eshitgandan keyin o'zlariga savol berib, o'zini tutishini so'rab surishtirsangiz, ayni shu ma'rifatsizlik, jaholat, kasb nima ekanligini bilmaslik, turmushni o'tkazish bo'yicha shariat ta'limotlaridan bexabarlik va shunga o'xshagan nuqsonlar kelib chiqadi. Mana shu hozirgi boshlagan mavzuimizni borib taqaladigan joyi kasb, rizq. Rizq masalasi va rizqni kasb qilish masalasiga borib taqaladi. Ana o'sha mavzu bo'yicha dinimizni ta'limotlarini bilganlar, ixlos bilan Allohni o'zidan so'rab harakat qilganlarga ko'plariga Alloh taolo o'sha rizq ro'zini keng qilib qo'ygan, turmushini barakotli qilib qo'ygan. Bu borada ma'rifatsiz, shariatga amal qilmay, turli ko'chalarga o'zini urganlar yuqorida o'zlarini shikoyatlari kabi qarzga botib, oilasida noxushlik, oila a'zolarini boqolmaydi, nafaqasini bera olmaydi, bir yoqdan qarz, bir yoqdan nafaqa, yana boshqa mushkulotlarga o'ralashib qolgan bo'ladi.